Assalomu alaykum, qadrdonlar. Ishlab turib bir narsa hayolimga kelib qoldi va sizlar bilan ulashib qo'yay dedim. Agar kafelchi bo'lsangiz, bu xatoni aslo qilmanglar. Bu nima xato? Temir go'lovli заказ tushdi klientdan. 45 qilib charxlab bermaysiz, temir go'lov qo'yib berasiz, dedi klient. Sababi 1 metri alohida погонометр ga to'lanadi. Shuning uchun ba'zi bir klientlar xohlamaydi sayqallashni burchaklarni. Shunaqa заказ tushdi va uni kesish kerak. Aslo buni hammomda kesmani, sababi bundan temir go'lovdan chiqqan uchqun kafelga tegsa, kafelni oynagini yulib chiqadi ko'chirish jarayonida. Va bu tabiiyki, endi buni yangilash kerak, mehnat, mashaqqat ko'payadi. Shuning uchun tavsiya qilamiz tashqariga, boshqa xonaga olib chiqib kesishni. Bilganlarga eslatma, bilmaganlarga лайфхак, yangilik. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Kimga shunaqa yangilik, лайфхак videolar kerak bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar, inshaalloh foydali ma'lumotlarni ulashishda davom etamiz.